Tog'amni so'kdingiz oka. Chaqiraman lekin hozir. Полный masjidlarni tog'am qildiryaptilar. Kranchi подъём iga pul olar ekan dedilar. Подъём ini sanab turgin dedi. Qarab turing. 22-sini oldingiz. 22-sini. Qo'shib yubormang ne faqat aka. O'zim ham sanab turaman shu yerda. Xo'p. Oka. Oka. Shu o'tiribdi. Bu ko'rsatib turadimi? Ha. Yaqinlashtirmas ekan. Oka. Yaqinlashtirmas ekan. Брат, to'rtta chekkasidan bo'ldi. To'rtta chekkasidan. Oka, to'rttasidan ilishdi, to'rttasidan. To'rttasidan ilishdi. Xavfsiz bo'lsin dedilar-da tog'am. Bola o'risini ko'rmaysizmi? Yo'q, yo'q. Bu Habibichasimi? Faqat ichida qolmabdi-da, oka. Idish kerak emas u. Yo'q. Oling sizga. Nima qilaman oka idishini? Ichiga benzin solib iching buni. Va yomon gapirmang oka. Inlarim ham kir bo'lib ketdi. Подъём ini sanashib yuboraman sizga. Bu muammo bo'lsa, aytavering oka, shu yerdaman. Og'am jo'natib yubordilar. Bugun soat 7 gacha shu yerdaman. Общий 43 ta bo'ldi. Подъём tugadi. Oxirgisi. Sanab turganimga. Oxirgi. Tugadi-yu oka уже. Hozir yig'ishtirib qochib ketasiz. Yo'q, yo'q. Bir ikkisim oka. Kuzatib turing, olib tashlab ketaman. Bir ikkisim. 43 ta bo'libdi. 40 taga beradilar tog'a. Aytib qo'yaman. 3 ta подъём скидка mi? 43 ta. Aldamasdan sanab turdim.